Mustafa. Matematikadan bir sinf bilan bellashib o'tgan ekan. Sinfimiz zo'rligini ko'rsatib qo'yingizmi? Bitkizib qo'yingizmi? Men borman, menga ishonlaring. Ketdi. Bu sinf yana sharmanda bo'lib kelyaptimi? Matematikadan bellashmoqchimisizlar? Kim zo'ri? Mana. Men bo'ldim. İki sekund kechishsa sen nima qilarding? Katta ketish kerak emas edi. Of. Hamma o'zini tengi bilan bellashsa-da. Между прочим, A sinf qizlari bu sinfdan ancha oldinda. To'xta. Yo'q, buni hali ko'ramiz. O'rtoq, Karuch maktab 2 yil bo'ldi. Boshqalar Sanzorda otdi. Boshqalari Rahmanjon zorda otdi. Yaqinda bilib olamiz kim zo'rligini. Keling bolajonlar. Nima shovqin? Misol yetish o'ynagandik. Bilmasdan yutib qo'ydik-da. Bilim bo'yicha bahslashganingiz yaxshi. Lekin bu A sinf yaxshimi, B sinf yaxshimi bilish uchun qilinmagan. O'zi shunaqa hamma biladi A sinf zo'rligini. Hamma darslarga borsin. Nilufar, Rahmatjon bilan Parvinaning o'rtasida nimadir borga o'xshaydi. Agar o'sha nimadir bor bo'lsa, o'sha bor narsani yo'q qilaman. Maktab faxri A sinf kelibdimi? Faqat qizlar bilan bellashadi. Hay endi B'ni bolalari qizlarning orqasiga bekingandan keyin kim bilan bellashamiz? Hoy, nima bo'lyapti? Nimani bo'lishni olmadilaring? Keldi hol qiling. Qani tez ham men darsimga kirchi. Bor darsingga. Salom. Hali gaplashamizsanmilar? Rahmonjon. Bugun darsdan keyin sinfdoshlar bilan parkka bormoqchi edik. Borasanmi bizlar bilan? Yo'q. Ukamni uyiga borib tashlashim kerak bu. Mayli. Parvin, to'xta. Mana senga. Menga? Nima qilsa? Menga qara. Bizning sinfda bolalar yonida vashcha ko'rmaysan, tushundingmi? O'rtasidan qo'yib dedim senga. Maktab bahorni ishlari qalay? Qattonligimi gap-a? Hamma biladi-ku, kecha shohri xuribsiz-ku. Sen bu gaplarni qo'y. Undan ko'ra o'xshayna qol. Tirnovkangda qol. Xo'p aka. Ibrohim. Tabii. Uyga o'zing bora olasan-a? Oyim so'rasalar nima deydi? Qo'shimcha darsga qoldi degan. Xo'p. Davay. Assalomu alaykum, qo'shimcha dars. Qalaysan? Yomon. Nimaga? Hazillashdim. Yaxshi.
Ketdikmi? Qayerga? Aylanamiz. Mayli. Shu Rahmatjon ham jonimga tegib ketdi-da. Menga ham Parvina umuman yoqmayapti. Menda bitta plan bor. Faqat sen yordaming kerak. Shohruh san bilan darsdan keyin birga urushmoqchi ekan. Maktab orqasida. Men bolalarni yig'yapman o'sha. Birga bir degan bo'lsa shart emas bolalar. Shohruhni bilasan o'rtoq, talpib bo'lib ketadi. D sinf ham kakras bizga tarafda. Biz boramiz ishonga. Talpa shakarda bo'ladi.